Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum rahmatullah. Bu mavzu qaysi birodarlarimga aytaymi? Eshitinglar. Alloh uchun shu maslahatimni qabul qilsangiz, inshaalloh ajr olasiz. Yaqinda eshitib qoldik, ko'rib qoldik ijtimoiy tarmoqlarda musulmon birodarlarimiz Makkadan Madinaga piyoda yo'lga chiqishibdi. Endi men sizlarga ayta olmayman, sizlar gunohkor bo'lib qoldilaring, ajr olmadilaring deb ayta olmayman. Fatvo berganim yo'q. Shunchaki Alloh uchun nasihatim bor, qabul qiling, musulmon birodarim. Bilasizmi musulmon birodarim, qaysi bir amalni qildikmi, Alloh uchun ajr olamiz. Siz Makkadan Madinaga piyoda kelsangiz qanaqa ajr olasiz, vallohu alam. Vallohu alam, Alloh bilguvchi. Lekin Masjidil Haramdagi bir rakat namoz o'qiganingiz 100 ming rakatni ajrini olasiz, musulmon birodarim. Tavof qiling. Tavofni hamma joyda qila olasizmi? Yo'q, faqat Alloh taoloning baytida. Ikkinchi etajdan tavof qiling. Ajr olasiz. Namoz o'qing, ajr olasiz. Lekin o'zingizni qiynab nima qilasiz musulmon birodarim? Makkadan Madinaga kelasiz, 2 kunmi, 3 kunmi, 10 kunmi vaqtingiz ketadimi piyoda ketish uchun? Lekin siz 10 kunda Masjidil Haramda qolib ibodat qilsangiz, erda ko'proq ajrni olasiz. Musulmon birodarim, meni maslahatim qabul qiling. Yo Madinadan Makkaga piyoda kelmang, yo Makkadan Madinaga piyoda kelmang musulmon birodarim. Agar siz O'zbekistondan piyoda kelganingizda u boshqacha bo'lar edi. Niyatingiz boshqacha edi. Lekin siz O'zbekistondan keldingiz, umra qildingiz, ya'ni Makkadan yana Madinaga piyoda kelsangiz, bularga g'aribday eshitiladi. Bu yerda studentlar bor, talabi ilmlar bor, 20 yil, 25 yil, 40 yildan beri shu yerda yashaydigan o'zbek zabon musulmonlar bor, bu amallarni qilmagan. Lekin bilmadim, nima uchun sizlar bunaqa niyat qilgansizlar, vallohu alam, lekin bizning nasihatimiz ko'proq Masjidil Haramda ibodat qiling, yoki Madinai Munawvarada. Alloh subhanahu va taolo sizlardan rozi bo'lsin. Allohumma amin. Shuning uchun musulmon birodarim, qaysi musulmon birodarimiz shunaqa niyatda kelsa, aytamanki, afzali Masjidil Haramda ibodat qiling, tavof qiling. U yerdagi ibodatni siz Makkadan Madinaga kelayotganda ajr ola olmaysiz. Afzali Masjidil Haramda namoz o'qinglar. Jazakumullohu xayran. Alloh subhanahu va taolo namozlarimizni va ibodatlarimizni qabul qilsin va do'zaxda harom qilsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh.